Tokiodagi olimpiya musobaqalarining ochilish marosimida sportchilarimizning formasi keng muhokamalarga sabab bo'lgandi. Sportdagi liboslar ham e'tiborimiz markazida, ammo tanqid emas, yaxshi fikrlar bo'lyapti. Assalomu alaykum. Kecha ham yurtimiz Akbar Jo'rayev qayd etgan rekord va hisobimizga qo'shilgan medal yangi O'zbekiston uchun zarur edi deya e'tirof etilgan bo'lsa, bugun xorijiy ekspertlar terma jamoalarimiz egnidagi sport uniformalarini eng yaxshilardan biri deya tan oldi. Sport siyosati kim kuchliroq ekanligini aniqlashdan iborat bo'lsa, bu raqobatchilik sport va sport ichidagi har bir yo'nalishda aks etadi. Masalan, milliy uniforma borasida ham. Cosmopolitan Russia nomli mashhur xalqaro jurnal ekspertlari MDH davlatlari orasidagi olimpiya terma jamoalar liboslarini baholab 5 ta o'rindan iborat reytingni tuzib chiqqan. Baholash jarayonlarida sport liboslarining dizayni hamda zamonaviy moda tendensiyalariga muvofiqligi ahamiyatga olingan. Jurnal mutaxassislari milliy formamizning yashil-moviy ranglari va zamonaviy sport dizaynidan uyg'unlashgan milliy elementlarga alohida urg'u bergan. Xullas, bu reytingda biz 2-chi o'rindamiz. Darvoqe, Cosmopolitan Russia reytingi olimpiya delegatsiyalarining tantanali formasi emas, balki sport liboslariga qarab tuzilgan. Olimpiada bahslarining o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, bugun Big Uzbek laqabi bilan jahonga allaqachon nom taratgan Bahodir Jalolov finalga yo'l oldi. Hozircha kumush tayin, lekin biz oltinga harakat qilyapmiz. 8 avgust kuni Bahodir amerikalik Richard Torresga qarshi ringga ko'tariladi. Eslatib o'tamiz, 2019 yil jahon chempionatida Torres Bahodirga mag'lub bo'lgandi chorak final bahslarida. O'sha payt u nokautga uchragan. Bu safar aqshlik bokschi qanday jang namoyish etadi bilmaymiz, lekin Bahodirdan umidlar ketdi.